O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 14-iyuldagi 2022-2030-yillarda Navoiy uran davlat korxonasida uranni qazib olish, qayta ishlash hajmlarini oshirish hamda uni transformatsiya qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 319-sonli qarorida Aktau konida ruda qazib olish maydonini qurish vazifasi belgilangan. Ushbu loyihani amalga oshirish uchun joriy yilda 2.5 million dollar miqdorida mablag' o'zlashtirildi. Ahamiyatlisi kelayotgan 2023-yilda ham yana shuncha mablag' o'zlashtirilib, loyihaning ikkinchi bosqichi ishga tushirilishi belgilangan. Mazkur konning ochilishi umumiy hisobda korxona tasarrufidagi 20-kon bo'lib, uning zaxiralari dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 15 yilga yetadi. Shuningdek, korxonaning 2023-yil ishlab chiqarish hajmiga qariyb 2% hissa bo'lib qo'shiladi. Hozirgacha ishchilar soni 560 kishidan iborat bo'lsa, bu kon ochilgandan so'ng 97 kishi ishchi o'rni qo'shimcha ochildi. Kelajakda hozir 5 il suvdan tashkil topgan bo'ladi. Bu kon 1 il suv hozir qurilish ishlari olib borilmoqda. Kelajakda yana 4 il suv quriladi. Ishchilarga qulay, har kuni qatnashdan ozod qilinadi, har kuni qatnashdan. Shu yerda stolovoy qurilgan, shu yerda yotoqxona, shu yerda dam olish xonasi, shu yerda bibliotekasi, shu yerda ma'naviyat xonasi. Ishchilarga ancha qulaylik bo'ladi. Borish kelishlariga avtobus qo'yilgan, grafik asosida yuradi. Aktau koni Tomdi tumani hududida joylashgan bo'lib, 4-chi geotexnologik koni bazasidan ishchilar qo'rg'onchasigacha bo'lgan masofa 45 kilometrni tashkil qiladi. Shuningdek, Zarafshon shahridan 60 kilometr uzoqlikda bo'lib, Qizilqum cho'llarining orasida yozi issiq, qishi sovuq bo'lgan hududda joylashgan. Ishchilar qo'rg'onchasining ochilish marosimida ham bu haqda alohida ta'kidlandi. Tadbirda Navoiy uran davlat korxonasi va Tomdi tumani hokimligi rahbariyati, muhandis-texnik xodimlar ishtirok etishdi. Dastlab kon ishchilariga tabrik yo'llanib, bugun bepoyon Qizilqum sahrosida mehnat qilib kelayotgan Zafarobod kon boshqarmasi jamoasi ham yurtimiz taraqqiyotiga o'zlarining munosib hissasini qo'shib kelayotganligi ta'kidlandi. Tadbir davomida bir guruh ishchi xodimlarga Navoiy uran davlat korxonasi bosh direktorining tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari topshirildi. Shundan so'ng mehmonlar zamonaviy ishchilar qo'rg'onchasi va u yerda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Qo'rg'onchada 40 kishiga mo'ljallangan zamonaviy jihozlangan oshxona, tibbiyot xonasi, ishchilar kiyinish va yuvinish xonalari, dam olish vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun ma'naviyat va sport xonalari, yozgi dam olish ayvonlari barpo etilgan. Tantanali marosim yakunida bayramona dasturxon yozilib, osh tortildi. Shohsina Mimajanova, Yusuf Sobirov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.